Ana Alimardon ukam, mana qarangda, Parijda oldida mana bunaqa стоянка larda mana bunaqa tualetlar bor. Ana Fransiyada endi bu bepul, tekin. Bizani shu har bitta furadan налог olib qolinadi. Mana bunaqa o'yinchoqlari ham bor, bolalar kirib o'ynashi mumkin. Bu har bitta 5 kilometr, 10 kilometrdan keyin mana shunaqa kirib bemalol furalar dam oladi. Mana tualetlari o'zlari, endi просто sizga ko'rsatyapmanda endi. Mana aqla qilib bemalol dam olib, mana bu yerda qo'l yuvadigan shampuni, qo'lni isitadigani bor, bemalol mana qilib chiqib ketiladi. Keyin mana ayollarniki, mana erkaklarniki, keyin alohida invalidlarga hamda endi bu. Mana bunaqa qizil degani kirish mumkin emas deganda endi. Shunday chiqasiz, mana suvdan suv olasiz, zo'r suv ham, водопровод suvi. Mana bolalar mana bu yerda o'ynashi mumkin, mana bu yerda tortilishi mumkin. Yengil mashina u taraf, o'ng taraf. Chap taraf mana biza kelib to'xtadik, mana furalar hammasi. Bular 45 minut, 45 dam olib yana suradi. Bir kunda 9 soat yurasiz, 15 soat vaqt beradi. Ish qiyin emas endi, ta o'rganguncha. Alimardon ukam, shunaqa gaplar. Ya endi shunaqa deymiz, to'g'ri, o'tgan ishlarga salovat deymiz-u, biza nito bir-birimizdan xafa bo'lganmiz-da. U bizani oramizda hech narsa bo'lmagan. U yerda bitta ikkita bolalar buzgan bizani. Kim buzganini men sizga aytdim anig'ini. Maylida endi, biroz ko'ngilda qolish kerak emas u xafagarchilikda. Men sizni qidirdim, topdim baribir. Ana u Karomidan ham rashk qildimi sizdan bilmayman, bermadi bir ikki marta telefonni so'raganimda o'sha vaqtlar. Mayli, o'tgan ishga salovat, no lekin biling, mani sizga nisbatan adovatim yo'q. Hamma narsani savol javobi bor-da endi bu dunyoda. Bo'lmasa ham u dunyoda. Men to'g'ri qattiqlik qilganman, o'sha pul tashamaganman, ozroq tashagan bo'lishi mumkin. No bu oila uchun qilingan narsalar-da bular. Atrofimizdagilar buzdi shuni. Shunisi boshqacha deb aniq qildi-da ular. Lekin men ularni haqqiga xiyonat qilmaganman. To'g'risida qattiqlik qilganman. Shu meni aybim, bilaman aybimni. Aytyapman-ku. Ya ko'ngilda qolish kerak emas-da, to'g'ri, o'tgan ishga salovat, birovning ig'vosi emas bu narsa. Mana bunaqa mashinalar kelib to'xtaydi. Mana E degani bu Ispaniyaning mashinasi, mana Ispaniyaning furasi bu. Tushundingizmi? Mana bu Polshaniki nomer. Pele Polsha. Mana bu Litovskiy nomer mana. Tushundingizmi? Ey, maylida. Maza qilib dam olib yuribman. Endi hozir yana yarim soatdan keyin to'xtayman, ertaga yurmaydi fura. Yevropa bo'yicha. Shunaqa. Fransiya, Parij atroflari. Ukam